Assalomu alaykum barcha barchaga. Mahmudjon kanalining obunachilari, do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Sizlarga bugun Qo'qonga yetib kelganmiz. Xudolasa aka, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 akalar, Aveo'ni ham ko'rsatgan Manchester Koreyaski Aveo o'rtoqlar. Arzon narx, 7,5 ming kam bor, 4 ming puli bor bo'lsa, bankka beraman deyapti. Bundan tashqari Lacetti bor, Gentra'ni ham ko'rsatganman. Do'stlar, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib ko'rib o'tiraveramiz. Va vatandoshlar, o'sha green card so'raganlar uchun green cardga bugundan boshlab uje start berildi do'stlar. Kechqurun soat O'zbekiston vaqti bilan 9:00 da uje sayt ochiladi. Ro'yxatga kirgizishni boshlayman ekan. Menga to'lov o'qiganlar, ro'yxatdan o'tganlar ekanlar, ko'ngil to'qqilar, xudo xolasa hammani ko'ngilni to'q qilib, chiroyli qilib registratsiyadan o'tkazib, sizlarga javobini Telegram, WhatsAppdan tashab qo'yaman. Ya'ni o'sha PDF variantda o'sha o'rtalar confirmation number degan joyi bor. O'sha konfirmatsiya xullas kod bo'ladi, nomer, shuni listda ismi, familiyasi bo'lib kiritilgan tashab qo'yaman. Vazariyat o'tqinglar, green card bo'yicha o'rtalar ushbu nomerga Telegram, WhatsAppdan murojaat qilsanglar, sizlarni ham ro'yxatga o'tkazib qo'yishga harakat qilamiz. Vazariyat o'tqinglar, Mahmudjon sabrlar bilan like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishida avtobus 1 oktyabr mana bugun. Reyslarimiz har kuni, avtobuslarimiz ideal. Telefon nomerlarimiz +7 981 783 90 90, +7 916 193 70 70 nomerlari telefon qilaverasizlar. Murojaat uchun avtobusimizning ichki holatini ko'rsatamiz hozir. Ideal nimalar. Yo, bismillah. Pasajirlar. Reyslar har kuni. Biz patrini, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xolis qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samivola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebli baba, Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Hop, jigarlar, 2019 yili yangidan kraskasi top toza ukam deyapti, nikel oblisovkalari bilan pult, mult, video registrator, zadniy vid kamera, xullas hamma yo'g'i bor. Balonlarimiz ham o'rtoqlar, mana sizlarga yumshoq balonlardan ko'raverasizlar. Probeg qancha ekan? 100 000. Probegi 100 000. Mana do'stlar, motorlarimiz gazlar o'rnatilgan, ABS tormozlari bilan holat ko'rinishi. Javob aka, texnik holat umuman kamchilik yo'q. Dokumentlari qanaqa aka? Dokumentlarini umuman muammosi yo'q, ham yo'qiga javob. Signalizatsiyalari hamda avtomashinani do'stlar, ana sizlarga salonlari. Linonim qilamiz, poliga bor, sjeniya, torpeda, bar, ichki salon, orqa tomon, patologlari. Va avtomashina bu tomonga ana sizlarga plekslar va chiqib tushish joylari, ichki salon holatlarining ko'rinishi. Xo'p, o'zingizlar bilasizlar, yil yangi mashinaga ko'p ham to'xtalmayman o'rtoqlar, sababi o'sha mashina ideal holatda, o'sha mashina bo'ladi. Shuning uchun tez-tez tas-tas videoga olib ketaveraman aka. Gapim to'g'ri bo'lsa, akalar kommentariyga yozib qo'yinglar. To'ppa to'g'ri aka, bizni vaqtimiz olyapsan, yil yangini ko'rsatdi deganlarga. Mana. Narxi qancha aka buni? 8000. Variantga berasizmi? 5-6000 bo'lsa variantga beraveraman. 8100. 8000. Kami bor. 5000, 6000 bo'lsa qolganini variantga gaplashaveramiz. Pozitsiyasi akalar 2 aka bu. Bo'laveradi. Bozor qildimmi, bir naqdga mancha beraman deb. Hozir o'zim kechroq keldim. Ha, ha. Bo'l. Nima bora? Barter bora? Nomeringizni ayting. 93 li. 208 708 55 77. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Aha. Do'stlar, 98-yil bufera qorasidan qizil svetdan Nexia 1 ko'rsatyapman. Yaxshilar joylashib olinglar, Nexia 1, Nexia 2 aralash assortiment qilib chiqaraman aka. Kraskasi kaltagi qanaqa hoj aka? Mana kapotining ustida bor. Aha. Yengil kapot. Yengil? Mana bu eshigida bor. Aha. Chap tomonda. Chap tomonda bitta eshigida bor, ha. Ichiga o'tmagan. Qo'ygan joyi top-toza. Motorlar qilingan. Oldi orqa sitrlari-chi? Yechilganmi, yechilmaganmi?
o'ziniki hammasi. O'ziniki o'rtoqlar, propan gazlari bor, motorlarimiz mana sizlarga tramblyor motor o'rtoqlar, chashka podraniklarni ko'rib qo'yasizlar mana. Holatlarini bir qator ko'rib akalar bahosini berib qo'yasizlar. Qayerdagi mashina? O'zim Qo'qonda yuraman. Aha, Qo'qonda. O'z qaydab yurgan egasidan ham mashina? Egasi mana. Egasi o'zlar o'rtoqlar, dehqondan mana sizlarga motorni qilib qo'yganman jiyan deyapti. Qadovlari zo'r. Qadovlari xullas ham yo'q qilib, chiroyli qilib tayyorlab olib chiqilgan. Balonlarimiz mana do'stlar, ko'ryapsizlar holatini. Balon razmerlari akalar, 13 razmer balon hamda avtomashinaning salon qismlari. Salonlarimiz zinonim qilamiz poliga bor. Sinyani ko'ryapsizlar, kechki salon, holat. Nolora, pulini ham ekan chiroyli qilib beraman demoqda. Xullas akalar Qo'qonning mashinasi mana. Yaxshi. Bu tomondan ko'rinish holatlari. Va mana do'stlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Yuki jonim shoshilmasdan ko'rsat. Yaxshi ko'rib oladigan apparatlar mana akalar sizlar uchun shoshilmasdan chiroyli qilib ko'rsatyapti. Mana do'stlar, pollarimiz propan gaz germetikalari. Pollari ham 98 bo'lsa, yilligi nisbatan ancha yaxshi ekan o'rtoqlar, sababi teshilib netib chirib unaqa joyi yo'q. Bexijolat. Narx qancha buni hoja aka? 3800 kami bor. Variantchi. Sotilishi 3800. Magazin bahosi. Bir hech bo'lmasa bir 20 ga o'tmaysan, 1-2 so'm bo'lsa. 1-2 so'm o'tadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 91li. 202. 202. 2-0. 2-0. 86. 86. Aka bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Jigarlar aloqaga chiqamiz. Yengil, yengil. Yana bitta do'stlar, Nexia 1. Sizlar zakaz qilganda ko'proq olishga harakat qilaman. 99. Rangi oppoq akalar, ko'rishlari mumkin. Xo'p, 13 razmer balon, balon holatlari yaxshi. Kraska kaltagi qanaqa? Kraska. Undan past kraska to'lovdi, endi artib boracha. Kaltagicha aka, old orqalari yaxshimi, ustitirlari? Ustitir yechilganmi? Aka ham tushunmaydi, shpaklovkalari bor o'rtoqlar mana. Holat ko'rinishlari. Bir qator o'zlar ko'rib bahosini bilasizlar. Motorlarimiz tramblyor gidravlikasi bor. Mana akalar holati. Chashkalarini ham deganlarga, aha, gazlar o'rnatilgan bu tomondan ko'rinishi. Podranik, chashka, old orqa qismlari. Xo'p akalar. Balonlarimiz aytib o'tganimdek, yumshoq 13 balon. Aka, motor, xadavoy, korobka. Yaxshimi? Xadavoy yaxshi, korobkada yog'dalik xitillab tushyapti ko'rgan. Ha. Yog'dan yog'gacha rasxod yo'q bu motorda? Yo'q, rasxodda ozroq bor. Bo'laveradi. Orqani bosib qo'ying. Qadovlari yaxshi akalar. Rasxoti ozroq bor. I keyin korobkasi ham ekan. To'rda g'ittirab sat tushyapti. Atak minib yursa bo'laveradigan demoqda. Qayerdagi mashina aka? Tashlaq. Dokumentlarichi? Dokumentlari siz bo'ladi. Bo't bitaveradi aka. Sizrazi natarsanish gaplashib olamiz. Mana do'stlar, temir metan shaffof. Choklarini ham ko'ryapsizlar, bahosini beringlar va bu tomondan ko'rinishi chok qismlari. Pollarini bir aytishga deganlarga obizatilna akalar mana pollarimiz. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Narxini 3.5. 3500 kami bor. Variantga berasiz. Musofirlik yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sog'lar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalarda va boshqa yaqinlar insonlarda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Naqd pulga. Naqd pulga. Barterichi. Bir naqdga bir 2700-800 dollar atrofida. 3100 hozir. O'g'il. Ha. 3100 dollar qilishdi, berilmadi do'stlar. Telefon nomeringiz? 91li. 664-22-24. Ollaga bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2014 Nexia 2 1.6 motor gidravlikasi bor aka. Salonni hozir ko'rsataman. Konditsioneri yo'q, rangi oppoq sizlarga. Nexia 2 bunisi do'stlar. Mana. Kraska qanaqa aka? Rangi qanaqa? Qaysi birida? Shopur tomon kirilovda bor. Kraska atak qolgan joyi toza. Ha, haligi. Zanglab netgan joyiga. Zanglab turib ketmagan, shpaklovka qilinmagan. Bo'laveradi. Va do'stlar, ana sizlarga holat ko'rinishi. Petno holat. Bo'laveradi. Podramik akalar holatlari ko'rinishi. Ustitir yechilganmi, yechilmaganmi? Yechilmagan. Yechilmagan.
Motor, xadavoy, garobka aka. Javob, ha? Javob. Probegi qancha yurgani? 220 ming. Balon yurgan. Kecha yangi qo'ydim. Ana, eshitdinglarmi aka? Yangi qo'yilgan balon o'rtoqlar hamda avtomashina bu tomonda. Salon prostoy salon, ha? Prostoy salon, ha. Prostoy salon 2014. Rol gidravlika do'stlar. Hamda mana sizlarga eshiklarimiz mana. Ko'rasizlar holatini. Bu tomondan ichki holat, patologlarimizni va do'stlar ana sizlarga stokerimizning holati. Bexijol ukam telefon qilib olib ketaveradi demoqda. Yaxshi, va avtomashina do'stlar mana chiqib tushish joylari. Hop. Dokumenti bittaga bitadi agar. Yurish turish ukam bexijol deyapdi. Yangi balon qo'yib qo'ydim demoqda. Orqa tomonlari ham mana akalar, ko'rinishlari. Orqa bagaj ochilami brat? Bosib qo'yingchi. Kalitkami bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz endi buni aka? Ha? Narxi. Olib turaman aka. Mana do'stlar, temir metan gaz balon 6700 aka. Zapas balon, damkrat, pollari. Gap yo'q. 6700 kami bor. Aka? 6000 atrofida naqd pulim bor desa 6400 ga bitgan yo'q aka. Bitmadi. Mashina o'ta tinmoq aka. Variant barterchi. Bank qilib beramiz. Bank qilib beramiz. Telefon nomerini ayting. 99 dek. Aha. 085 89. Bozoringiz bersin aka. 64 uje ko'ribdi, berilmabdi. Ha, eshitdinglar aka. Bro, old prosto 2014 aka. 40% kraskasi bor, 2014 mokri svetda vatandoshlar sizlarga Cobalt so'ragan jigarlarga ko'rasizlar aka. Mana Greenlander balonlari bilan yurgani qancha aka? 160 ming yurgan do'stlar. Mana sizlarga qalpaylarning ko'rinishi hamda avtomashinaning ichki salonlari holatlari linonim qilamiz, poligi bor, eshiklarimiz salon, sedan chexol, bar bu tomondan ichki holatlari mana patologlar. Bo'laveradi. Qayerda aka mashina? Bog'dodning mashinasi akalar. Dokumentlar bitaveradi. Motor, xadavoy, korobkalar chaqa. Hamma yo'q joyida akalar. Xadavoylar qilib qo'yilgan. Mana do'stlar sizlarga ko'rinishi gazlari bor. Yurish turishiga javob, dokumentlari mashina. Benzin, gaz yuraveradi. Orqani ko'rsam bo'lami aka bagajni? Mana. Akalar ko'rasizlar. Bu tomondan ham chiqib tushish joylari, holatlari. Yaxshi. Xo'p, vatandoshlar ko'rdilar. Temir metan pollari. Zapaskani uydan olib beramiz. Amortizatorlarni almashtirdingizmi? Narxini qancha deyapsiz? 8.5 kam bor. Variantchi? Yo'q, variantga ilojimiz yo'q. Variantga ilojimiz yo'q, akalar. 8 ni pas bitami aka? 8 atrofida kelishamiz. Nomerni aytib qo'ying. 99 lik. 483 22.79 14 og'a. Bozoringiz bersin aka. Qancha 60% bor? 2015 o'rtoqlar kraskasi bor, bir qator tekshirtirib olishga gaplashaveramiz. Toshnisini bilmayman ukam deya. Mana 4-15 razmer balon, rangi qop qora sizlarga. Akalar, Cobalt so'ragan birodarlarimizga. Yurgani qancha dedingiz? 229 ming. Qayerdagi mashina? Namangan popdan kelibdi akalar, mana ko'rasizlar. Pozitsiya 2 aka. Mana do'stlar, ko'rinishi pozitsiyasi 2, ichki salon, orqa tomon sideniya, patolog holatlari tom qismidan ko'rinishi. Hamda do'stlar, mana balonlarimiz. Aka, rasxodlar qanaqa motorda? Xadavoylari yaxshimi? Korobkalarichi? Xadavoy korobkalari yaxshi, ustiga bir qator ko'rsatib olaveradi ukam deyapti. Ko'ringlar holatlarini, ichki salonlarini va orqasini bir ko'rib qo'yaylik ukam. Mana jigarlarim ko'raverasiz orqa tomondan. Chang. Bilinar bilinmas chang ular shuncha mana agar mashina usti ham chang bo'lib ketgan. Kalitka ochilmaydimi brat? Ye, o'zining nimasi bor ekan, paroli. Va do'stlar, zapas balon pollarimiz mana sizlarga. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 8000. Gaz temiri? Ha, gaz. Hozir bir primerni ham bilmaysizmi aka? Kraskasini bir. 7.5 minga berib olaman aka. 7.5 ming puli borga berib olamiz.
Toshni kraskasini ayta olmayapsiz hozir. Toshni, ha, o'zim olganimga bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Nechmiga oluvdi sirimiz? Akam bilan. Kez bilan. Bir 7 ning atrofiga bitmaydimi? 7 yarim larga beraveramiz demoqda. Telefon nomeringiz? 90. 90li. 790-97-88-90 kodi bilan. Bozoringiz bersin akam. Sağ bo'ling. Aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Nexia 3 ko'rsatyapman. Kraska top toza 2018 Choco svet to'rtovar. Mana. Ko'ringlar akalar, benzin ekan aka mashina. Benzin yurgani qancha? 34800 yurgan, benzinga yurgan. O'ta ideal holatda mashina. Dokumentlarga javob. Dokumentlari o'zlarining nomida, pozitsiyasini ko'ryapsizlar. 2 mi pozitsiya? 2-chi pay esa polniy luks mashina Nexia 3. Narxi qancha? Narxi 10 ming kelishtirib beramiz. Variant? Variant. Yo, naqqa qanday qilaveraylik? Naqqa. Barterchi. Yo, barterga ham. Agar avtomat korobka Nexia 3 bo'lsa, barter qilamiz kelish. Bo'laveradi aka. Bir bozor qildimi? 190. Bozor 89 qilish. 89 qildi. 89 qilishni bermadim. Nomerni ayting. Nomer 99lik. Aha. 401. Aha. 5775. 5775. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, jigarlar, Gentra'dan ham bir atishga ko'rsat deganlarga ana Gentra chiqib qoldi akalar. 2013 maloshni svetda qaymoq rang. Pozitsiya necha aka? 3-chi pozitsiya akalar. Avtomatmi? Avtomat hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinish akalar. Ko'rasizlar. Kraska qanaqa? Yurganichi? 178000. Orqa kiryoda kraska bor o'rtoqlar, 178000 yurgan. Mana sizlarga balonlari. 17 razmer. Razmer necha? 15 ekan. Motor, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada. Dokumentlarichi? Pultlar bor, akalar signalizatsiyalar. Mana sizlarga salonlarimiz aka. Otel svej, shipka ko'tarib tushirgich, salon, bar, holat, patolog, orqa tomon. Mana sizlarga kar plexlar tortilgan. Va avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga stoykalarning holati. Pulini ham chiroyli qilib beraman ukam demoqda. Ha do'stlar, mana chiqib tushish joylari, ichki salon sideniya, patologlari, video registrator, orqa oldi kamera, hamma yo'g'i bor. Kamchilik yo'q, dokumentlar mashinakilar yurish turishiga javob demoqda. Va mana sizlarga akalar, qaranglar, metan gazi yo'q bo'lsa qanchalik nima? Ha, benzin yurgan mashina, endi akalar oldin metan qo'yilgan ekan. Keyin olib tashlangan. Hop, narx qancha aka? 9800 kami bor. 2013 avtomat Gentra. Variant ke berasizmi? Barter chaka. Bankga ham kelishaveramiz, barterga ham kelishaveramiz. Bir 4000 yo'q pul bo'lsa chiqib ko'rsa kerak a bankdan. Xususiy banklar beradi. Bo'ldi, nomerni ayting. 9800lik. Aha. 222-66. 222-66. Bozor qancha qildi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qo'qon shamoli uje boshlanyapti o'rtoqlar. Tezlashamiz, laykni, klasni bosib qo'yinglar jigarlar. Do'stlar, 2008 Aveo so'ragan birodarlarimizga kelar, koreyskiy variantida mana sizlarga ko'rasizlar, rangi oppoq. Kraska? Maktablarda petnos bochoqki butun tekshirib olishadi. Yurgani qancha aka buni? 268000. 268000 o'zini probel. O'z qayda yurgan mashina? Nomingizda? Yo'q, sherik qarindoshimizning. Dokument bitaveradi, xullasi. Dokument. Mana do'stlar. Aka, hozir endi ko'rayotganlar, birorgilar endi buni birinchi marta ko'rib turibdi-da, bari bir. Zapchas-papchaslari. Hamma yo'q, Spark motor aka bu. Spark motor, zapchas hamma yo'q, bitaveradi, ha? Ekonom, xullas. Benzin 6 litrchadi dedingiz-da. Spark motor o'rtoqlar, benzin 6 litrchadi. Mana sizlarga holati, akar, sizning chexol, bar bu tomondan, orqa tomon pataloglari va avtomashina bu tomondan mana sizlarga stoykalarni ko'rinishi. Do'stlar, plexlar tortilgan. Mana sizlarga chist avtomashina ichki holat pataloglari. Bo'laveradi. Do'stlar, ko'rdinglar orqa tomon Aveo. Mana faralarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, stoplar ham jab bo'lakcha turibdi, orqaga spoilerlar, koreyskiy variant. Bos. A, bo'pti, o'zim bosib olaman hozir. Akamiz ham o'sha klientlar bilan gaplashyapti. Yurganini aytdi aka, 228000 o'zini halol. Mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi va
pozonları, mutamondan görünüşü, demir metan, zapas balon, valları, gaz kanaka ki? Temir, temir. Temir, ha? Hayda uçuda. Bulu uğradı. Hop, narx qancha ekan bu? 7500 kami bor. Variantchi aka? Kelishamiz. Variantga gaplashamiz. Nechta puli bor aka? 4000 puli borgan. 3000 gacha. Gaplashaveramiz bular. Do'stlar, 3000 puli borgan ham, 4000 puli borgan ham ekan, gaplashamiz variantga deyapti. Telefon qilamiz akalar, Koreyski Aveo deganlarga mana bozorda yangana bo'lib turibdi. Bemol telefon qilinglar. Aka, naqdga necha pulga beramiz? Bo'ldi, telefon nomer? 90. 90. Nechi? 408. 408. 1137. 1137. 98 dedi. 143. 39. 39. Bu ham sizdanmi? Nechi yili? 2010. 2-chi paysa. Lasetti so'raganlarga rangi oppoq 2-chi paysa kir, mana ko'ryapsizlar. Kraska qanaqa aka? Eshigini ustida bor, orqa eshigida bo'laveradi. Yurgani? 386,000 yurgan vatandoshlar. Mana bunaqangi 1.8 motor, gazlari bor, akkumulyator, holat ko'rinishi. Motor, xadavoy, korobka, rasvod yo'q. Ham yo'q edi-gal. Dokumentiga javob. Javob. Dokumentlarga javob, notarius sanaymiz. Balonlarimiz ko'ryapsizlar, diskalar bilan. Ham avtomashinani do'stlar, mana sizlarga chiqish salonlari. Xo'p, eshiklarimiz afishka ko'tarib shurguch bar. Ko'chini bar, ichki salon, orqa tomon, patolog, mashina shunga bo'lgan jigar demoqda. Mana. Oho! Beton, to'rt teshik, akalar tomi shunga ekan. Orqa zadni vid kamera, mana sizlarga akalar, temir metan hamda pollari. Aha. Zapas balon, damkrat, pol, kluch holatlarini ko'rinishi. Qani endi akamiz, narxini qancha deydi endi? Narx qancha aka buni? 8000 deb beramiz. Variantga berasizmi? Da. Faqat naqd. Barter yo'llarichi. Bo'ladi, barter. Bankga beraverasiz. Bankga beraverasiz. Nomeringiz hozirga aka ikkita. Bo'laveradi, bozoringiz bersin aka. Xo'p. Do'stlar, mana Koreyski Aveo so'raganlarga xoling bunga telefon qilasizlar. Ukam Lasetti'dan qo'ymasin deganlarga Lasetti'ga telefon qilib olib ketaverasizlar. Mahmudjondan desangiz ketkalari bor. Mana do'stlar. Ko'rib aloqaga chiqinglar. Hop, akalar. 18 ga 19 oppoqdan Nexia 3 Ravon Aveo mana sizlarga ko'rsataman o'rtoqlar. 15 razmer balonlari bilan ko'rishlaringiz mumkin holatini oppoqdan. Avtomashina. Krasga qanaqa shib? Yurganiz? 122 000 yurgan, kraskasi top toza. Yurishtirishlarga javob aka. Motor, xadavoy, korobkalar, qayerdagi mashina? Shaharda mashinasi o'kalar. Behijo telefon qilaverasizlar, dokumentlarimiz mashina, gazlari bor akalar. Travlika holat ko'rinishi. Ukajonim deyapti, shaharda mashinasi yurishtirishga javob, dokumentlarga ham javob. Bo'laveradi. Narxini qancha deyapsizlar? 9500 ozgina kami bor. Brat, orqani bosib qo'ying, bir ko'rsatib qo'ying. Tonirovkalar, manirovka, xullas hamma bor akalar. Variantga berasizlar? Barter chaka bankshi. Faqat naqdga. Bozor nech pul qildi? Bermaganlar bo'ldim. Bozor 9 ga yaqin aytibdi. 9 ga yaqin aytibdi, bermadik. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 99. 99. 120. 120. 15. 2ta 15 jigarlar aloqaga chiqamiz, hisob ketaveramiz. Mana sizlarga. Kobalt akalar, so'raganlarga 8 diskalar bilan. Nechi yil aka? 2013. 2013. Nima deysiz? 52 000 yurgan. 52 000 yurgan. Javobi? Javob. Bo'ldi. Teshirtirib любой joyga boraveradi. Ikki yon boshda yangi kraskasi. Aha. Qayerdagi mashina? Pulini ham arzon qilib beramiz. Asakani mashinasi o'rtoqlar. Mana sizlarga. Benzinmi? Benzinda yurgan. Gaz ko'rganmi o'zi bu? Ko'rmagan. To'lka benzin yurgan o'rtoqlar. Avtomashina mana sizlarga. Holat ko'rinishi. Balonlarimiz ham aka, mana xudo xolasa razmeri 17 ekan. Tepalarini mana bunaqangi akvar print qilib qo'ygan. Panoramali qilib o'rtoqlar. Plex u, ha? Plexmi bu? Plex do'stlar, birinchi pozitsiya mana sizlarga. Yurgani 52 ming. Ichki salonlar, sideniya, patolog holatlari behijo tugam deyapti. Bo'laveradi. Orqani ham bosib qo'ying, chokam. Texnik holatini so'ramay qo'ray aka, javob.
Dokumenti ham bitta bo'ladi, bitta ekan. O'zlarining nomida xada bo'ylari ham zo'r. Javob bank ham qilib beraveramiz ukam demo. Olim bola orqasini ochsin. Sim sim, otkirvay. Gaz. Do'stlar mana orqa tomoni. Xullas akalar aytib o'tgandek, benzin yurgan mashina. Mana do'stlar, zapas balon, damkrat kluch, pollari, xullas ko'rinishi, gaz ko'rmagan mashina. Narxi arzon deb aytdingiz, ayting chokan bir arzonini. 82 dan o'tib beramiz. 8200 ozgina kami bor. 52 ming yurgan 2013. Qaysi tomonda boringiz kraskan? Ikki yon boshda yengil sepilgan. Shpakilovka bormi? Yo'q, ozgina. Bor. Bo'laveradi. Aka, variantchi. Variantga emas, 1-2 oyga narsaga kelishib olamiz. Narsaga. Yangi yilgacha ekanda, yangi yilgacha narsaga beraveramiz. Yarim pulini berganga. Bo'laveradi. Bankini gaplashaveramiz. Naqdga nechiga bermadinglar? 7,5 ga beraman. Telefon nomeringiz? 90lik. Aha. 173. 173. 3303. 3303. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. O'zining egasidan yangi yilgacha narsaga o'rtoqlar, bankga gaplashaveramiz. Naqdga ham ukam telefon qilaveradi demoqda. Yurgan 52-2013 Lebo joyga borib tekshirtirib olsin demoqda. Mana aka, xullas mashina. Qaysi ekan mashina? Asetti, necha yil? 2010. 2010. Oldiga ruxsat bormi? Bor. Tanirovkaga ruxsati bor akalar, 2010. Kraska qanaqa? Kraska bor. Bu yerda, bu yerda kraskalari bor vatandoshlar, ko'rishlari mumkin holatini. Ichki salonlarimiz mana. 2 maka paysi. Akvaprint tavshirga ko'tarib tushirgich stoykalar akalar, plekslar, mana ichki holatlari, sidenglari, patologlarini ko'ryapsizlar holatini akalar. Polni. Aka, kaltagi, chikaltagi. Ha? Kalpay demayapman, kaltak deyapman. Ha, kaltak. Do'stlar, 1.8 motor gazlari bor. Oldi pechatmishib? Pechat. Pechat muammosi yo'q. Vatandoshlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Hamda avtomashina mana sizlarga Plex, Milex hamma yo'g'i va ana do'stlar, ko'ringlar holatini. Kichik salonlar, patologlarimizni ko'rinish akalar. Ko'rasizlar. Shumkamikan? Hamda do'stlar, bu tomondan ko'ringlar mana sizlarga. O'ng tomondan ko'rinishi hamda chap tomondan holatli. Pollarini ukam deganlarga zapas balon, pol ko'rinishi. Bo'laveradi akam, narxi qancha buni? 7,5 kelishdi beraman. Narxi qancha mehrni ayting. Akalar, 7500 kami bor. Variantga? Variantga yo'q, bank qo'yaveradi. Ya, anjonilar aynayapsizlar. Kechaga Namangandan $800 X2 ko'rsatdim. Narsiyaga deyapti. 6 oyga beraveraman deya. Qachon bizda mashina bo'ladi? Bo'ladi. Oz qoldi. Naqdga nechiga bermaymiz? 7 ga beraman. 7 ga sotilish oxiri. Yo, maslahat qilamiz Mahmudjon bilan. 7. Bo'ldi aka. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik. 429. 429. 15. 15. 55. 55. 7 ga ketdi o'rtoq. Aloqaga chiqib, telefon qilib olib ketaverasizlar.